Assalomu alaykum barchangizga, bizani uzoq yaqindan kuzatadiganlar, musofirda yurganlar, sog'misizlar, omonmisizlar. Bugungi videolarimiz eng qiziqlaridan bo'ladi. Birinchi, Xazarislar bormi? Bizani musofirda kuzatib turganlar Xazarislar bo'lsa, bugun biza Xazarisdamiz. Xazaris Bo'stonliq, nima dedi? Qovunchi. Qovunchi mahallasi dedimi? Qovunchi mahallasindamiz, Bahramoni xorazxonasindamiz. Menimcha, уже donogonlar bo'lsa, kommentda qo'llab-quvvatlab berasizlar. Ko'pchilik odam taniydi bu kishini. Ulug' xorazxona. Bugun shu og'amizga xoraz berganmiz. Biz avvalambor berdik alaklari bilan. Bugun yana ikkini установка qilib turibdilar. Birisi bu yon tarafda, birisi bu yon tarafda. Bu tayyor bo'lganini Xudo xolasa hozir girib turib bir qator ko'rib chiqamiz. Ishlab turgan xorazlar ham bor. Реальный. Ularni ham ko'rsatamiz. Xudo xolasa xirmona baraka deydi. Birinchidan ham ko'ramiz bugun. Lazerni chiqarib turibdi ekanmiz как раз. Bu yerda kelganimizdan lazer yetib turibdi. Maslahatimiz, videoni oxiridan o'tirib ko'ring. Xudo xolasa foydali video bo'ladi. Hozir ko'rsatacak xorazlarimizda o'zlarimizni skladimizda va do'konlarimizda наличие da bor. Pastda aloqa raqamini qoldiramiz, bog'lanib turib narx-navolarni bilsangiz bo'ladi. Hamma tovarlarimiz eng arzon, eng минимальный narxlarda. Ana shunda bizlar hamma tovarlar Xitoyning o'zidan birinchi qo'l keladi. O'zlarimiz olib kelamiz. O'zlarimizda logistika xizmatlarimiz bor. Shuning uchun arzon chiqadi. Aytib o'tganimdek, narxlar uchun aloqa raqamlari bilan bog'lanasiz. Agar siz bizni boshqa viloyatdan kuzatib turgan bo'lsangiz, bizni aytadigan gapimizga, shevamizga tushunmaydigan bo'lsangiz, aloqa raqamlarimiz bilan bog'lansangiz, operatorlarimiz batafsil tushuntirib, sizga adabiycha tilda tushuntirib beradilar. Xo'p, shu qo'ygan nomerlarimizda Telegram nomerlari ham bor. Agar musofirda yurgan bo'lsangiz, Rossiya, Belorussiya, Ukraina, telefon etsangiz, доставка lari, установка xizmatlarimiz ham bo'ladi. Xo'p, YouTube kanalimizga toza bo'lsangiz, подписка bosib qo'yish yoddan chiqmasin. Shunday qiziq videolarni sizlarga chiqarib boramiz, xudo xohlasa. Esa ketdik, hozir ko'rib, girib donishadi, bu xorazni ko'radi. Yuring qani, to'g'ri yuravering, uzib o'tirmang. Yetib yotdi. Xoraz. Yaxshidan lazerga lazer bu yil, lekin lazer o'zi arzon bo'ldi, lekin na. Hamma lazer uribdi bugun. Sochma uryapti, nal ham uryapti. Nal qimmatroq menimcha. Mana shu narsa nal yaxshi bergan. Bozorboy og'a degan. Bozorboy og'a. Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum. Yetmang, solmang, yaxshimi, qarmang. Endi vaqtingizni olamiz biroz. Bemalol, bemalol. Hozir bu endi tushuntirib berasiz bizlarga. Yaxshi, bemalol, keling. Hamma soli alanga. Keling. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat, assalomu Omonmisizsiz? Biz endi YouTube video olyapmiz. Xudo Ha. xolasa, shu bir tushuntirib bersangiz, xoraz установка siz. Bunda alakam bor ekan. Tamam. Boshini aytib beraring. Endi bu video kimlar uchun? Sizga Ha. tushuntirsam. Xoraz oljakman. Endi birinchi oljak bo'lsangiz, olib ishlatib yurgan odam ham buni tushuntirish shart emas. Hava. Endi aytsak shu narsani. Tadbirkor, Avo. ha. Kichkinaroq odam bordan, buni oljak odamlar nechik novlovlarni kutib turibdi. Mana bu olishi kerak. Buni установка si uchun novlar kerak bo'ladi. Shuni o'zingiz bir qator tushuntirib bersangiz, menimcha ko'rgan odam ham manfaatli bo'ladi. Yaxshi. Asa keling, bir chetdan boshlaymiz. Ben Nasi Nuri Sholi Tartatani. Avo, bu yoqdan Avo. ustidan chiqamizmi? Yuring. Bo'ldi, keling. Yuring, ustidan chiqamiz. Keling. Boring, boring. Ina bu vaji nasi bo'ladi? Sholi Tartatan Nuri degan vaj bo'ladi. Bundan keladi. Elakka quyadi. Elak quygandan bundan qo'shasiz. Shong so'radi. Gelib, gelib eliydi bu sholni eliydidan bu yerda musor ya saman nasini olib qoladi. Keladidan rezervuarlar tushadi. Ha, bu yerda bu musurini pastga tushiradi, ha? Ava musor pastga tushadi. Bu yerda chigin tortib ketadigan yeri bor. Chiginni bu yana o'tkazadi. Mana trubada yana. Ha. Bu yana ketadi. Bu yerda rezervuar bor. Rezervuar bir yetadigan ishi chaqib beradi. Yani birinchi degan Postini olib beradi. havo chaqib nab beradi. Ha. Sindirmaydidan birinchi shikast tegizmaydi. Ha. Kelasiz, tushasiz. Bundan keladi. Rezervuardan o'tadidan bu chaqib beradi. Ikkinchi nuri bor. Ikkinchi nuridan oladidan demir ola tashiydi. Avo. Ina bu yerda so'raki bor. Ne chang so'ratan so'rag'i bor. Endi changitdan u baribir. Ava, ana bo'lmasa birinchi qo'shilay vidli chiqmaydi, chang so'radi. Vanna o'tadi, tushadi, elakka tushadi. Elakdan tushib, arg nuriga tushadi, nega tushadi? O'zi bergan to'g'ri xaltaga olasizmi uni? Xolasa, ne, promo yelak dedilar-ku. Tamam. Bu promo yelak. Promo yelakdan oson bo'ladi birinchi. Cherz yelakka o'tkazaman desangiz imini ochasiz. Cherz yelakdan imini ochasiz. Ha, bu 3-4 havo. Bu yana bir nuriy bang. Havo yana bir tart barma tashiydi. Yine bu birinchi vişet chiqarib beradigan aylanma yelak deydi buni. Aylanma yelak. 3-4 Aylanma. havo. Aylanma O'zi yelak. nechki bo'ladi ya valakni? Aylanma yelak sizga aytsam imma uşak tushadi. Tamam. Imma drabilka tushadi. Imma birinchi tushadi. Imma vish sorti tushadi, imma o'rtachasi, imma sechka tushadi, havo, sechka tushadi. Vish tushadi, aylanma yelak shu zo'r, ya internetda zo'rni ber deydi-ku, zo'rni. Shuna Shundan chiqqani bo'ladi asosan. Ha, shundan chiqqani bo'ladi. Bu dim shu o'tiradi bang dim. Ha, zo'r. Siniq piniq Yo'q, javob. Javob bang. Yine chiqqan aylanma yelakda chiqqan burishda fond puli bosilib turibdi yine. Uchras bilan. Ava. Alatan odamlar bo'lsa murojaat uchun telefon nomerlarimiz ham Bo'ldi, bor. qo'yamiz, adresni Kelaveradi, ava, adres. Buni no plusi bor, no minusi bor. Plusi. Hozir endi nima desam, zo'r bir so'raydi. Zo'r bir so'ragan vaqtda zo'ri bu yoqdan tushadi. Minusi sal kilo kam beradi. Bunga qaraganda kilo kam beradi. Ha, salgina. Ava, salgina kilo kam Bu beradi. значит dim 0-0 o'tiradi, ang. Ava. Dim standart narsani o'tirgani uchun kilo kam beradi. Ava, kilo sal kam beradi. Sho'rinda. Lekin bahosi zo'r bo'ladi buni. Bunga qaraganda 1000 so'm, 1500 so'm bahosi baland yuradi. Baland yuradi. Standart o'tiradi avtobus. Ava. Lekin bunda hammasi 3 so'rdan odin sotib oladilar. Bundan keyin bu ikkidan qolganini nishatsa bo'ladi bu endi. Sechka bo'lib qoladimi bu? Ava, bu sechka xolasa kurta ishlatiladi. Mollar oshina, nasina, ina buni ikkinchi sort. Hamma joyda ishlatsa bo'ladi buni. Qarma parma Ava, ketaveradi. Ketaveradi. Xolasa to'g'ri bundan xaltalayveradi. Xolasa kerak odam yo'q, bundan chiqarman desa, bundan quyib oladi, bundan chiqadi. Ava. Hozir bu yoqda ishlab turganingiz necha kerak bu? Ham shunga kerakmi? Bu lazer elak bu. Unda chiqib turgan lazer chiqib turibdi. Ko'rsatsak bo'ladi, ang? Keling. Yuring. Bundan ko'rsatamiz to'g'ri. Kanal dedi, kanal bilan. Ham shu sistemasi, ang? Ava, shu sistema, lekin bular to'liq lazer chiqadi. Boshqa yerda yo'l bo'lmaydi. Elektrik yurtdan yursa bo'lmaydi. Lazerga tuzilgan. Lazer ishga yetkazadi lazerni. To'liq lazer chiqadi. Aytganda promo elektr tushib, bunga quyib, xolasa aylanmadan yuborsa bo'ladi. Xolasa yandan yana yuborsa bo'ladi. Keladi. Ibera zo'rlar tushadi. Yine ibera zo'r tushadi bu. Qoqdi buni. Ha, yine bittada o'tgan. Yana ostan vanna bo'lib kelaveradi. Separatda o'tgandek bo'lib ostan kelaveradi yine. Yine bu sechkasi. Sechkasi, ang? Ha. Bu zo'r. Bu birinchi sort, bang. Ha, birinchi sort. Bu sudandan vyshshi emas. Bu yoqda vyshshisi ya, aylanma elektrik. Ha. Eng baland endi. Ha. Qimmat qadam. O'zi lazerlar qachondan bo'ldi? Lazerlar endi 9000 dan 12000 gacha lazer bor, zo'r. Bular zarak bo'ldi eng lazer. Ha, birinchi endi dehqonlar nasiga qarab, belchi, mo'kul. Shunga qarab Ko'p odam urdi bu eng lazer. Ko'p. Ne dehqonlar chiqarib turibdi, lazerimiz ko'p, gaz deydi, xo'roz ko'p, kelaveradilar. Adresini aytib o'tdik, nomerlarni qoldiramiz xarozni. Ish berasiz axir, ish vaqtincha ishda. Ish vaqti farqi yo'q, круглый deydi. Soli kelsa bo'ldi. Tashlasa bo'ldi. Bo'ldi. Объем yetadi. Ketaveradi. Tamam. Buncha olaveramiz. Okey. Bozor oya, endi buni puli kuni chiqib bo'ladi. Necha so'mga tushadi shu sistema ishlab bir polni ataman desa. Busi noldan quraman desangiz xarozi 400 millionlar tushadi rezervuari bilan. Plus minus 400 million. Ha, 400 million bilan shu xola kelishi uchun. Ha. Hələ ki xorazı Yo'q. buni Hamma so'ralovlari vaji 400 milliondan tushadi. Keyin bu to'q отдельно qilib. Havo bo'ladi, xo'rozni o'zi noldan 400 milliondan tushadi. Ha. 400 million. Shu bilan ishlashsa bo'ladi lekin. Xudo xohlasa ishlasa bo'ladi. Necha vaqtda chiqib turadi pulni? Endi tonnasına bir setine 1,5 tonna chiqaradi. Bir Endi setda? Alanga, Guliston, Avangard. Lazerga kelsak, setine 500 kilo chiqaradi. Lazerni asta yuborish kerak. Jonli Islamiyat. yuborsa va. Lazer nozik tabiat vaz bo'ladi. Jonli yuborsangiz ushaladi. Ha. Ham quritib, bu yerda yoyib, plashatga yoyib chiqarish kerak lazer kelganda. Ha, berasi o'zi xo'roz ochsak bo'lsa, plashatcha kerak. Birinchi cho'rikda plashatga kerak. Izg'or bo'lsa nechuk bo'ladi, birinchi poterya bo'lgan. Havo sal ushaladi. Namgarchiligiga qarab, ostan shunga qarab Musor o'tiraveradi uni. Havo. Ha, shuning uchun birinchi uchir sut chiqarmasdan jonli ko'rgan bo'lishi kerak. Quritish kerak havo. Bo'ldi, ajoyib. Плюс минус manimcha endi bu birinchi bazaviy ma'lumotlar bo'ldi bu. Havo. Xo'rozchilikni boshlayjak odamlar uchun. Havo. Adresini aytdik, ishxonani aytdik. Sizga katta rahmat Yaxshi, bozor gap turing. Ishlaringizga omad. Yaxshi, sog' bo'ling. Ava, nomerlarni qoldiramiz ekranda. Ajratgan vaqtingizga rahmat. Ishlaringiz barakatini bersin. Ko'rdingizlar o'rtoqlar, Shilpa Girgitdan ko'rsatdik xo'rozni, alakini. Bu xo'rozdan sizlarga kerak bo'lgan bo'lsa, o'zlarimizda bor. Faysal texnikalar olan do'konlarida 3 do'konimiz bo'ladi. Birinchisi Urganch Xonqa yo'lida Go'standartdan o'tganingizdan keyin, ikkinchisi Urganch zapchast bozori 7010 qo'lda bo'ladi. Agar siz Rice Center tarafdan boradigan bo'lsangiz, uchinchisi esa Xazariston o'zida Girikka arshingizda otni haykalidan o'tib kelganingizdan keyin Xazari Citydan keyin o'ng qo'lda bo'ladi Kapital Bankning to'g'risida. Pastda 3 filial nomerlarini qoldiramiz. Alakni ko'rdingizlar, sholini ko'rdingizlar, chiqarib turibdi. Rezultatini aytdi. Chiqadigan расход ini aytdi. Agar siz endi boshlayman deb turgan bo'lsangiz, to'y shu biznesga man giraman, endi shu olaman desangiz, плюс минус 400 millionlar bilan boshlasa bo'ladi dedi. Endi u uning ichine navsi kiradi. Shu qurib turib, alak palaklari bilan shunning puli tushadi ekan. Tok pokini endi bu заведения si, поля kerak dedi. Shunning yeringiz bo'lsa, xudo xohlasa aytsangiz bo'ladi ekan. Vajdan ko'rdingizlar, ishlatib turibdi. Bu yondagi ikkinchi ko'rsatgan alaklari bu bir 2 yil, 3 yil oldin oladi uni bizadan. Hozir bu yoqda toza qilib qo'yibdi. Uni endi ishlatatir ekan. И bu yoqda yana birini berib qo'yibmiz, xoros. U remont yetib turadi. Bu yer hali qorong'i bo'lgani uchun yana girib o'tirmanglar dedi. А так bu yerdan ham bor. Agar Xozariston bo'lsangiz, shu yerga kelib ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyada bir qo'llab quvvatlab bering. Biladigan bo'lsangiz, shu Bahramoni xoros ekan deb. Ish vaqtini ham aytdi, ha, ishchi beramiz dedi. Брат lar ham o'zlari ham такой энергетичный ekan, ishlatib turibdilar, bosib turibdilar ishni. Getirgan vaqtingizda rozi bo'lasiz. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, bir like bosib, bir подписка bosib, videoni tanishlarga tarqatib qo'yinglar. Qozog'iston bo'lsangizlar, qo'llab quvvatlab berasizlar. Hammangizga rahmat. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar.